Mana bugun Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumaniga kelganmiz. Shunday tarvuzdan, tarvuzni hamma biladi do'stlar. Tarvuzdan o'ng tarafga 1 kilometr kirganimizdan keyin Abror akamizni xonadonlari do'stlar. Bu yerda hozir 66 bosh qo'ylarimiz bor. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, bir-biridan chiroyli qo'chqorlarimiz bor do'stlar. Aka, bularni bo'y basti qanaqadi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'yi bastlari Gap yo'q. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Akamiz o'zi arang ushlab turibdilar. Kichkina ham. Bo'y basti qanday dedingiz, aka? 75 ga 85. 75 85 oralig'ida chiqaveradi do'stlar. Aha. Xo'p, yeb ichishlari qanaqadi, aka? Yeb ichishlariga shu gap bo'lishi mumkin emas. Hech qanaqa muammosi yo'q yeb Yo'q. ichishidan ham. Aha, Bir boqishga partiyamiz do'stlar, 66 bosh. Aha, boqishga tayyor hammasi. Boqishga tayyor turibdi. Aka, ichida kasali, boshqa bir muammosi yo'q, bori yo'qmi, aka? Yo'q, unaqa hech ham o'ylamasin, sog'lom, mana ko'rib turibdi, o'zi chorva tushungan odamlar biladi, aybi g'ila bo'lsa, bir hafta garantiyasi bor. Aka, aytdingiz video boshidan, kasallarini terib-terib o'zimiz so'yib yuborganmiz dedingiz. Ha. Bular hammasi sog'lom, xudo xohlasa, mana bemalol kelib olsanglar bo'ladi. Aka, bularning narxini qancha qilib beramiz endi? Obunachilarga. 5 milliondan qilib olib ketaversin. Optimiga. Aka, 5 million deb buni xalqqa azob bermaylik. U qimmat, aka. Sal kelishtirib aytsangiz, Yo'q, chiroyli narx qilsangiz, olgan ham, sotgan ham bir baraka qilsin, aka. Mayli, baraka topsin. O'zi qarang, buni ichidan 5 milliondan bermaydiganlari o'ta ko'p-da. Aytdingiz, boyagi urug'likka so'rashdi, bermadim dedingiz. Aha, shunday. 5 Urug'likka milliondan do'stlar. 6 milliondan ham bermadim, 6 million 200 dan ham so'rab bermadim. Bir joyda sotaman deb niyat qiluvdim. Aka, obunachilarimiz orasida boqishga olaman deb niyat qilib yurganlar bo'lsa, o'shalar uchun alohida bir chiroyli narx qilib kelishtirib bersangiz, aka. 100 ming, 100 ming o'tib bersam bo'ladimi? 100 ming, 100 ming, aka, kamlik qiladi. Bunday qilamiz, aka. 4,5 dan bo'ladimi? Yo, 4,5 ga mazza qilmay qoladi, Ilhomjon. 4 million 600, aka. A, bo'pti. 200 mingdan kam bersin, mayli. 4 million 800 deyapsiz. 4 million 800 dan. Aka, Dastavkasini ham mayli ichida qilib beramiz. Aka. O'zbekiston bo'ylab. Xalqni qiynab qo'yamizmi deyman-da. Bir joyda olganga, aka. Aka, bo'lmasa bunaqa qilamiz. Mayli, sizga ham minus bo'lib ketmasin, xalqqa ham zarar bo'lmasin. 4 million 700 dan qilamiz, dastavkasini ichida qilib berasiz. Bo'ladimi, aka? Optimigami? Optimiga. Agar 10 ta 15 ta oladigan bo'lsa, mayli, dastavkasini o'zingiz kelisha olasiz, bir kelishtirib. Bo'pti, unday Bo'ladimi, bo'lsa aka? mayli, ozin mayli, baraka topsin. Alloh rizqini, umrini ziyoda qilsin, olsin mayli. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin deganlarida, mana akamiz xalqqa bo'lsa mayli deb aytyaptilar, bemalol aloqaga chiqaveramiz.